YouTube ishqibozlari va chorva hovuz muxlislari. Mana shu sigirimiz 3 ta tug'di. 2 tasi erkak, 1 tasi urg'ochi. Kimda kimga mana shunaqa sigirlar kerak bo'lsa, bemalol mana shu nomerga telefon qilib yurasizlar. Bolalar sog'lom, zo'r, normalni yaxshi tug'ildi. Kelishtirib chiroyli qilib beramiz. 3 ta bolasi bilan. Hozir sog' bolalarga chirdik. Yaxshi hammasi.